assalomu alaykum do'stlar bugun biz hayotini she'rlarini o'rganadigan insonimiz o'zingiz ham ko'rib turibsizki abdulla aripov abdulla aripov haqida video qilishning keragi ham bo'lmasa kerak qaysi ma'noda abdulla aripovni bilmagan inson yo'q o'zbekistonda abdulla aripov bizning har kungi mehmonimiz nimaga <coughs> har kungi mehmonimiz keyin aytib o'taman abdulla aripov bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilning yigirma birinchi martida qashqadaryo viloyati koson tumani nekus qishlog'ida tug'iladi uning tug'ilishi ham bir ajib ya'ni bir tomondan bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yil ikkinchi jahon urushi boshlanishi bo'ladigan <imitation> bo'lsa <imitation> ikkinchi tomondan esa yigirma birinchi mart yangi fasl yangi yilning boshlanishi bilan tug'ilib keladi abdulla oripov o'zining birinchi she'riy to'plamlarini bir ming to'qqiz yuz oltmish beshinchi yilda mitta yulduz nomi bilan nashrdan chiqaradi undan keyin esa biz barchamiz sevib o'qiydigan barcha kitoblarni nashr ettiradi abdulla oripov o'zbekiston davlat toshkent davlat universitetida o'qiydi yana nima deyishimiz mumkin bu inson haqida gapirishni o'zi ham mujmal qilib qo'yadi insonni sababi barcha bu inson haqida da ko'proq ma'lumotga ega bo'lishi mumkin yana aytib o'tishimiz kerak bo'lgan jihatlari abdulla aripov deputatlik faoliyatini ham yuritadi va o'zbekiston hukumati tomonidan bir qancha unvonlarga sazovor bo'ladi bulardan biri bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yil o'zbekiston qahramoni unvonini oladi va shu bilan birgalikda vipo kreativis avart oltin medalini ham sohibi hisoblanadi boyagi gapga qaytamiz nima uchun men abdulla aripov bizning har kungi mehmonimiz dedim sababi abdulla aripov har kuni kamida o'ttiz ikki million insonni yo'qlab keladi ya'ni uning bosh she'rini she'riyatidagi bosh vazifasi bu yangi mustaqil o'zbekistonga o'zining she'rini vatan madhiyasi qilib belgilab ketganligida madhiya har kuni erta tongdan uyimizda televizorlarimizda jaranglaydi ya'ni abdulla aripov bizning uyimizga qo'shtirnoq ichida mehmonga keladi bu bu bilan biz nima deyishimiz mumkin ya'ni abdulla aripov majoziy ma'noda vafot etmaydi e, uning biologik biologik o'limi ikki ming o'n oltinchi yil beshinchi noyabrda to'g'ri keladi qaysi davlatda də o'lganligini esa o'zingiz mendanda yaxshi bilasiz endi biz abdulla aripovning hayot yo'liga ko'p to'xtalavermaymiz bizning videodan bizning bunaqa video suhbatimizdan asosiy ko'zlangan maqsad bunday tez shovqinli dunyoda bunday texnologiyalar modaga aylangan bir dunyoda ko'ngil tomonni ozuqalantirish ya'ni butun jahondagi o'zbekistondagi qalam tevratadigan insonlarning ijodini bir tinglab qalbimiz huzur topishi uchun video qilamiz shunday ekan biz uning sherlariga o'tamiz endi men uning she'rlaridan o'qib eshittiraman siz ham boshqa narsalardan chalg'imay o'z qalbingizni she'rga ochib berasiz degan umiddaman ana boshladik hozir men uning kursdoshlarimga she'rini o'qib beraman taqdir to'plarmikan sizlarni yana ko'zimdan sachragan tomchi yoshlarim judolik kutmoqda bizni ham mana tengqur jo'ralarim ey kursdoshlarim kim qayga shoshilar ne kutar bizni yo qayta to'planish bo'larmi qachon yachnagan bazmlar qoldiku bari qoldi totuv besh yil o'tmishda bu on qanday eslanarkan bu yillar do'stlar yoki unut bo'lar kimga ehtimol baribir davramiz tarqalar endi har yon sochilarmiz tariqlar misol har yon sochilarmiz ammo shu zayli anglarmiz do'stlikning qadrini ilk bor do'stlarim do'stlarim qayda bo'lmaylik muqaddas do'stlikka tushmasin g'ubor bizni tutashtirgan nozik hislarning barchasi har qayda saqlansin omon <coughs> do'stlarim do'stlarim qayda bo'lmaylik pok bo'lsin qalbimiz pok bo'lsin vijdon o'rgatmoq ku o'zgaga aql tilak tillar bu dam do'stlarga do'stlar do'stlarim ne uchun dunyoga keldik o agar niyatlar unut bo'lsa gar butun aqlga sal g'ubor tushsa ortiq mag'rur etsa son shuhrat kimni kimning orzu etgan kuni kelganda hasad chulg'ar bo'lsa o'zga bir kimni kimdan onalari rozi bo'lmasa gar rozi bo'lmasa kimdanki vatan qayta uchrashmaylik u holda rosti mayliga kelmasin unday badbaxt dam do'stlarim do'stlarim keling jipsroq kurkirasin do'stlik nomila qasam bor bo'lsin yaxshilik sof yurak aql bizga ilm bergan dorul un ham asrimiz odami mening ko'z o'ngimda jonlanar tarix g'amlardan to'kilgan shu ko'hna olam asrlar birma bir o'tar va axir yuksalar qarshimda eng baxtli odam yuksalaru shu dam chopar urinar talpinar qaygadir bilmasdan tinim baxtning yonida g'ami ko'rinar g'ami ko'rinadi baxtida uning bilagida garchand yetarli kuchi boylik ergashsa da garchand ortidan uning chehrasidan tashvish bor nechun nechun u ayrilmish halovatidan goh bemor boshida jarroh bo'lib u taqdiri azalga ko'rsatar kuchin goho bir dovyurak sayyoh bo'lib u sovuq arktikaga uradi to'shin dam og'ir xayolga bo'lur zanjirband dam qo'shiq to'qiydi u yona yona intilar yulduzlar tumaniga dam dam oyning yonida bo'lar parvona u nima istaydi shonu shafqatmi yulduzlardan baland kundan purziyo u nima istaydi tengsiz qudratmi oyog'i ostida yotsinmi dunyo u nima istaydi balki istagi uning tegragida aylansin olam o do'stim savolning yo'qdir keragi u istaydi buning hammasini ham odamlar o'tdilar bir vaqt bir zamon o'tdilar eng oddiy baxtdan ham yiroq yagona orzusi edi parchanon eng buyuk armoni ozod yashamoq odamlar o'tdilar bir vaqt bir zamon ha yashab o'tdilar endichi mana o'zi bandi bo'lgan olam ustidan hokim bo'lmoqni u qo'msargina o'zbekistonda kuz yurgul dalalarga ketaylik do'stim nafas uyda yotmoq paytimas oltin o'zbekiston tuprog'i bu kun bir pari faslning ovushida mast shabnam shovullaydi bog'lar qo'ynida salqin tuman ichra bo'zarar tonglar quyoshning erinchoq yog'dularida nafis yaltiraydi bargi xazonlar har yonda to'kinlik kuzdan nishona har yonda go'zallik yoymish daftarin sonsiz egatlarga sochilmish ana mening shodliklarim ezgu dardlarim mening ona xalqim ey qadim halol rizqi ona yerga sepilgan xalqim uchoq chigitni ham etmay deb uvol har qarish tuproqqa egilgan xalqim bir nafas boshingni ko'targunu boq yer yuzida ajib viqor va nufus sening o'zing kabi o'ychan va quvnoq xushve'l bo'lib kelmish tuprog'ingga ku'z ulug' alisherning soch oqin ko'rib og'ir xayollarga cho'mgan bu fasl qayrag'och yonida g'amgin o'tirib chollarga hassalar yo'ngan bu fasl azaliy ko'rkini qiladi ko'z ko'z nahotki shuncha tez aylanar dunyo baxtli keksalikni yodga solar kuz sokin xilvatlarga chorlaydi ammo do'stginam paytimas ayblab sayribog' xilvatda o'y surish yarashmas bugun zahmatkash o'zbekning hosili shundoq kuzning falsafasi shudir biz uchun ulug' mehnat kezar chan dalalarda har yonda hokim bir tashvishli ilhom quyosh bota boshlar gavjum qirlarga qoraya qoraya to'shalar oqshom eh kuzgi oqshomlar dilimda mening teran tuyg'ularim qo'zg'alar jo'shib qozg'lar shu dam qalbimda sekin to'kila boshlaydi oydin bir qo'shiq men nechun sevaman o'zbekistonni men nechun sevaman o'zbekistonni tuprog'in ko'zimga aylab to'tiyo nechun vatan deya yeru osmonni muqaddas atayman atayman tanho aslida dunyoda tanho nima bor paxta o'smaydimi o'zga elda ya. yo yoki quyoshimi sevgimga sabab axir quyoshliku butun <imitation> osiyo men nechun sevaman o'zbekistonni bog'larin jannat deb ko'z ko'z etaman nechun ardoqlayman tuprog'ini men o'paman tuprog'ing bebaho vatan aslida tuproqni odil tabiat taqsim aylaganku yer yuziga teng nechun bu tuproq deb yig'ladi furqat o qashqar tuprog'i qashshoqmiding sen men nechun sevaman o'zbekistonni sababini aytgin desalar menga shoirona go'zal so'zlardan oldin men ta'zim qilaman ona xalqimga xalqim tarix hukmi seni agarda mangu muzliklarga eltgan bo'lsaydi qorliklarni makon etgan bo'lsayding mehrim bermasmidim o'sha muzlarga vatanlar vatanlar mayli gullasin bog' unsin mangulik muzda ham ammo yurtim seni faqat boyliklaring uchun sevgan farzand bo'lsa kechirma aslo avlodlarga maktub yo'q yashay bilmasman asrimdan nari davohim qilmasman mangulik izga balki bir kimsaning unut daftari nogohon yetkazar bu she'rni sizga u zamon mensiz ham bilursiz ayon bizning asrimizning buyuk ofatin balki tush ko'rganday qolursiz hayron eshitib toshkentning sabru toqatin kitobdan sanani izlab u nafas balki yuragingiz entikib urar lekin qarshingizda fojia emas xushnud odamlarning surati turar tagida sarg'aygan satrlar aro kimningdir so'zlari jaranglar mag'rur bunday jasoratni ko'rmagan dunyo chunki u sovetlar toshkentda erur shu zamon ko'zingiz oldida birdan pompeya tarixi qolur bir chaqa dersiz yo toshkentda hech gap bo'lmagan yo esa bobolar sirli shunaqa bizning ruhimizni olis yulduzday hayol osmonida ilg'arsiz arang zilzila tuyular mavhum bir so'zday o'ylarsiz bobolar qo'rqmabdi qarang do'stlar buyuk edi chindan fojia asablar tuproqqa cho'kkan edi tiz va lekin o'ylamang sirlisiz deya bizlar sirli emas oddiy edik biz bu cheksiz olamning ichu toshida nima bor ilg'armi odamzod ko'zi kim ko'krak berardi dunyo qoshida uni yaratmagan bo'lsa gar o'zi odamzod xayoli yetmagan falak gar inson <imitation> boshida aylantirsa tosh iloji yo'q insonga bardoshdan bo'lak jasorat atalmas ilojsiz bardosh do'stlarim hayratda qolmangiz faqat sirlilik bizlarning she'rlarga mosdir dunyo qarshisida ojiz jasorat inson bolasiga hamisha xosdir botirni tan olmas so'qir fojia charchash ham mardlikka keltirmagay shak bobolar mehnatda horgandir deya aziz nabiralar o'ylarsiz beshak serjil kitoblarni varaqlab yana rahmdil qalbingiz entikib urar lekin qarshingizda tag'in mardona pahlavon kimsaning surati turar tagida sarg'aygan satrlar aro bizning uslubimiz jaranglar mag'rur bunday mehnatkashni ko'rmagan dunyo chunki u sovetlar farzandi erur shu zamon ko'zingiz oldida birdan kichik chumolicha qolgusi farhod oddiy jussangizga ko'z tashlab zimdan aziz nabiralar solursiz har o'ylarsiz alpomish davridan buyon pahlavon o'tmagan bular singari o'ylarsiz muncha tez qaribdi inson nahot biz shularning nabiralari yo'q emaslik bizlar ham aslo jussamiz oddiy deb chekmasdik anduh bir kun aytibdirki navoiy bobo doimo o'zga bo'lur surat ila ruh do'stlarim hayratda qolmangiz faqat devqarash bizlarning suratga mosdir dunyo yaralgandan buyon bu shu mehnat inson bolasiga hamisha xosdir sizga falokatdan berganda xabar do'stlik borasida yozulur albat yozurlar biz bo'ldik tengsiz birodar bu xislat bizlarga xos eru faqat shu zamon ko'zingiz oldida behol rum romul nomusdan solib qolur dod o'ylarsiz bundayin do'stlikni alhol ko'rmagan ekanda qadim odamzot do'stlikku insonning azaliy kasbi dunyoday qadimdir oddiy bir salom agar do'stlikni ham bilmasa asli kimga kerak axir inson degan nom do'stlarim hayratda qolmangiz faqat pahlavon asrga lof urish mosdir inson bolasiga mehr la shafqat hammaga xos edi bizga ham xosdir do'stlar buyuk edi chindan fojia chindan og'ir edi mash'um asorat lekin o'ylamangiz badbinsiz deya bizda ham bor edi mehnat jasorat biz ham izimizni bergandik butun do'stlikning muqaddas qoidasiga chin dildan rahmatlar aytamiz bugun saxovatli ellar oilasiga ammo qolmay deyman she'r gunohiga to vijdon qoshida cho'kmagayman tiz do'stlar jasoratni gohi gohida biroz ko'pirtirib yozar edik biz ba'zan o'zimizga mehrimiz jo'shib biz chetda qolardi zaminu zamon o'zi ham bilmagan hislatim o'qib uyalib yurardi sho'rlik qahramon yetar mayda chuydagina endi bas ko'kda yuribdiku quyosh muzaffar avlodlar siz meni tinglang bir nafas sizga bir sehrdan berurman xabar yuz yilda qaytibdi bunday falokat yuz yilku tarixda qoshning orasi aziz nabiralar unutmang faqat har bir fojianing bordir chorasi tuproq qo'zg'almasdan o'rnidan battar solmasidan avval dahshat qatag'on yer osti tinch tursin desangiz agar sizlar yer ustida so'ylamang yolg'on bir ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yil mana hozir men sizlarga abdulla arifovning bir necha she'rlarini o'qib eshittirdim siz ham abdulla arifovni yana bir bor yod etdingiz deb o'ylayman agar abdulla arifovning boshqa she'rlarini ham eshitgingiz kelsa kommentariya qismida yozib qoldiring bilaman abdulla arifov adabiyotini o'n daqiqalik videoda joylashtirib bo'lmaydi shunday ekan hali biz azuzlariov haqida yana ham video tayyorlaymiz yoqqan <laughs> bo'lsa keyingi videolarda ko'rishguncha